Heyo, hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Ayzod kanali. Bugungi videomiz car parkingdan bo'ladi. Bugungi videomiz, ya'ni man o'zimni akkauntimni chiqarib tashlab, sizlar uchun yangi akkaunt ochdim. Sizlarga o'zim ko'tarib beraman bu akkauntni va sovg'a qilaman, hadya qilaman sizlarga. Hayit bayramida sizlarga tekinga beraman buni. Hayitlik qilib beraman. O'shangacha kuchaytiraman. Mana mashinalarni ko'paytirib boraman. Ko'paytirib, mana ko'paytirib boraman. Do'stlar, mashinani birinchi tuning ko'ramiz hozir. To'xtanglar. Mana bu yerdan bilasizlar o'zlaringiz. 14 kun ichida 14 kun har kun kirib tursanglar, sales bilan beradi. 7 kun ichida desanglar, mana mashina ram beradi. Olamiz. 35 ming bizning hisobda bor. Endi 40 ming bu. Yursamkan. Bu anaki 45. 45 ming. Ani 50 ming qilsang bo'ladi. 50 ming. Tamam bermaydi ish qilib. Do'stlar, hozir bir daqiqa kutib turinglar. 55 ming. 55 ming. 60 mingga chiqarsak ham bo'ladi. 60 ming. Ya, Bizdan. 60 ming oldik yana. Qayerda oldik? Bu fokus. To'g'rimi? Do'stlar, hozir mana bu yerdagi zadaniyalarni bajarib, sizlarning oldingizga qaytaman. Do'stlar, 14 marta qildik. 14 marta qildik, hozir oxirgisini olamiz. 15. 5. Tamom. Tugadi birinchi Kiramiz zadaniya. Tugadi. Ko'rsatib, ana 15. Bizani hisobimizda 15 coin va necha pul? Pulimiz 90 ming pul bo'ldi. 90 ming. Yaxshi. Sekin nima qilib zadaniyalarni bittasini bajardik. Хотя бы. Ikkinchidan ana pul topib oldik. Mana bu yerdan topib oldik pul. Hozir Men pul topib olamiz. oldim. Amir topib, ukam topib oldi. Qayerdaligini bilmadim. Bitta olamiz. U ana 2000. 2000. 2000? 92 ming pulimiz bor. 92 ming qo'yishilgan. Sekin mana bu yerdan o'tamiz, ukam. Sekin sekin o'tamiz, sog' turmasdan. Mana bu yerda ham bo'lishi kerak. Mana shu yerda ham pul bor. Necha pul yig'ibdi? Ana bitta. Ana topib oldim, ana bitta. Men topib oldim. Yana kirish Mana bu yerda kerak. parkovka bor-da. Parkovka, parkovka. Va. Tiqil ekanmiz. Bu pas aka, pas. Pasmi? Ha, pas. Qara. Yurolmayapti. Yana bitta pul. Bir de fizika qonuni ishlamay ekan. Sraz bo'ravering. Qara, qara. 50, 60, bu ana. Ha, do'stlar, sizlarga buni beramiz hadyaga. U 3 ta. 4 ta bo'ldi. 4 ekan. 4 ming pul berdi. Uy. 7ga kelgan qo'ysak 99 ming pulimiz bo'ldi. Yo'q, ey. Ha, 99? Yo'q, yo'q. 7ga kelgan qo'ysak 99 bo'ladi. 101 ming bo'ldi. Bu yana. Ta? Ha, 99 hayolimda yo'q bu pul. Bilasan, ha. Mana Mana bu yerdan pul bo'lishi kerak, shundaymi? Ha, shunday o'ylayman. Mana shunday deb o'ylayman. Bi, bi, bi. Sal qoldi, sal qolish Ko'rmas, kerak. ko'rmas. Ko'rmas. Ko'rmagan u. Ko'rinmas narsa-da. Sekin, sekin, sekin. Mana bu yerdan shunday qayrilamiz. Pul kerak bizga. Pul, pul. Shunday qayrilib. Mana bu yerga o'tasizmi? Ana pul, ha, topdik. Ana, qani? Topdik ana pul. Ana, ana. Uzoq. Ana shunday o'tib. Mana shu yerga nimadir quriladi, men bilmayapman. Ay, bu yaqindagi обновление qo'shildi. Yana bitta pul topib oldi. Qayerda? Ha, bitta. Ichkarida ko'rib qoldim. Allasan güzel. Ne qilib? Dronni foydalanamiz, ha. Topdim-da boya. Ha, uni ko'ribman uni. Kechiring. Nechi pul bo'ldi? Nechi pul qo'shildi? Hozircha 101 000 pulimiz bor. Ha, 4000 qo'shilibdi. O'yin. Oo, qotyapti. Kontent. Bosib yuboramiz sen. Va nihoyat. Qayerda bor deyapman ukam? Yana o'ylashimcha ana u Ha, mana bu yerda. Tepada. Do'konni ichida. Benzin do'koni ichida. Benzin solasizki bozor oldida. Ya, Ozgincha qoldi, ozgincha Sal qoldi. qoldi ya. Sal qoldi. Urushga. Sal qoldi. Sal qolishga oz qoldi. Anta hech narsa ko'rib qoldim hatto. Va pul. Pul dedim hozir. Ana u. Nima deymi? Zapravka. Zapravkami? Ko'rsanmi? Do'stlar, bu yerda biz tugatganmiz videoni, oldingi videomizni. Ha, oldingi video ishlaysiz ko'rdi. İbi. Ostin, Sekin tushadi. Asta, asta, asta. Asta, asta sekin. Yo'q, bu yerda emas edi. Bu yerda ham bitta bor edi manimcha. Ha, bu yerda ham bor. Mana bitta. Ma ichida ham bitta bor edi. 110 000 110 000 bo'ldi. 110 000. Ikkidan bor. 110 000 bo'ldi. Mana bu yerda sekin tushamiz. Ovqatlanamiz. Ovqatlanmaymiz, ana bu yerda ham bor. Ha, ichkarida. Ichida turibdi. Ha, ichkarida, ana. Ko'rding? Birinchi listda o'ynasak ham yaxshi bo'lardi. Ichida turibdimi? Ko'rmadimi? Bilaman, dedi. Bitta. Bittasiga chiqib qolamiz. Namiz. Shunda endi bu. Ketdik. To'ya, ana yo'ldan bosing. Mana bu yerda ham bor-da, bozor oldida bitta bor. Bozorda. Voy. Shu kerak bo'ldi endi. Mayli, Anvar aka. Anvar aka biza bilan. Mana shu ichidan, mana shu ichidan bu. Ana shu ikkita bu yerda. Ikkita, ikkita bor. Ikkita Ikkita, bor. ikkita. Bitta, bitta, Ikkita bor. Bitta, ikki. Mana bu yerda bitta bor. Bu tarafda ham bitta bor. Sekin kirish kerak bu yerdan. Keyin bekitilib qo'yganda pulli. Chirillab chiqib ketamiz. 8. 18 000. 118 000 pul. Bosib, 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 bosib. Namcha to'g'risi bu. Ha, mashina stok, mashina qilinmagan. 118. 118, 118, 118, 118. 118. Ha. Bir yuz Nima qilib? to'qqizga sakkiz qo'sh. 118. 128. Bir yuz qancha bo'ldi? 134. 134? Ha, saqsi qilinmagan. 6000 yana bo'ldi. Sekin, sekin. Zadalarni bittasini bajarib qo'ydik. Xitoy, bu yerda Xitoylarni uylari ham bor. Ha, Yaponiyada. Yaponiya. Yaponiya? Ha, Yaponiya. Yaponiya, Yaponiya. Xitoyda bo'lyapman. Xitoyga o'xshaydi. Uchib bora olamiz do'stlar, davay. Bitta qo'ygan yo, usul qanday chiqamiz? Ha, Tehronoga. Sekin. Ne tushamiz mana bu yerdan? Ne, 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 ne. Davay, davay. 3, 4, 5. Shunga shuni tushamiz. Iy, bo'sh ketdi. Shuni. Bitta pastga tushamiz. Kamera. Kamera ko'p-da bu yerda. Kamerani. Ikkita kamera qo'yib qo'yamiz. Ana. Ana, ana. Iy, sakrab boramiz. Ana. 100 000. 10 000. 10 000. 30 surgan. 30 surgan 10. 44. 4, 44. Matematikani ham yuz yubording. Yorvorishing qiling ukam. Buni ham bo'lsa bo'ladi. 300 turibdi. Yo'q, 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 yo'q. Yashil narsa ko'rib qolmayapti hozir. Stok bo'lsa ham beramiz. Uchamiz, qara. Ey, pul, pul, pul. Pul oldik, pul oldik. Mana men bu yerda bitta bor. Pul oldik. Sog'lik kerak. Birinchisi. 12. 12 000 pul. 12 000 pul berdi. Boya qancha berdi? 10 mi? Man bilgan, bitta bo'lishi kerak. Парковка ni 54. esimda yo'q, lekin bo'lishi kerak, ha? Ya, bo'lishi kerak. 54ga Qancha? qo'shamiz. Iya. 54ga 10 qo'shsak, 55ga. 55ga. 167 000. 167 000. Сразу topdik. Парковка, Parkovka. Ye, bu задание niki. Парковка bilasizmi? Ha? Задание lik парковка. Bu yoqda emasdi. Mana. Ana, garaj. Bitta borman bu yerda. Ay. Yana сразу yana chiqib ketamiz. Yana bitta bor. Yana bitta bor. Hı. Yana bitta bor. Yana bitta bor. Мусорка. Мусорка emas bu yerda. Мусор. Мусор yashik turibdi. E, bir chalg'itmay tur. Mana qo'yib chiqdik, asab buzildi. Asab buzuvchi. Qayerga yurasiz keyin? Tepaga chiqib ketasiz. Ana tepaga chiqib. Bu yerda. Shu yerda edi. Shomurodov. Yo'q, aldab ketishdi bizani. E, borsin bo'ldi. Bitta joy bor. Na, bitta joy bor, o'sha. O'shani olamiz. Qancha bo'ldi общий? 180 000. O'shani olsak 190 qancha bo'ladi? Bo'ldi, o'shani olib videoni tugatib. Hozir olamiz o'shani. Yana keyin anatta bu. Ana shu burger xonani ichida bu. Bo'ldi, oldik o'shani. Yo'q, Oldik. Ikkinchisi emas, pastdagi. Yo'q, bor. Oldik uni. Olmadik. Oldik. Katta turibdi-ku. Oldik. Mana. Bitta bu. Общий 194 000. 194 000 yaxshi. Qayerda yana bu? Pastda. Ana orqaga qarang, orqaga qarang. Ya, bekitib qo'ygan. Bekitmagan-ku. Ya, moshin turibdi ana, Cadillac. Cadillacmi? Ha. Cadillac. Cadillac. Bir. O'sha. Ha. O'shaning o'shasi. Qaranglar. Ha. Xayr. Ana. Yo'q, uy. 500 000, 800 000. O'sha yerda bor. Bu do'stlar, video olganimiz, yana boshqa video olganimiz. Işte konteynerda tushirilgan. M5 konteynerdan tushirdik. Yerdan tushirdik. Ha do'stlar, bo'lmasam hammaga xayr. Bugunni o'zida 194 000 so'm pul topdik. Keyingi videoda xudo xohlasa ko'proq pul ko'proq pul topishga harakat qilamiz. Задания larni bajarib qo'yamiz. Va erta bu safar ikkinchi qismida bitta yaxshiroq mashina olishga harakat qilamiz. Bo'lmasam hammaga xayr do'stlar, sizlar bilan Ayzod kanali bo'ldi. Bugungi videomiz kimga yoqqan bo'lsa, like bosib, obuna bo'lib, kommentariy yozib qo'yinglar. Shu video 6 ta like bo'lganda ikkinchi qismini chiqaramiz. 6 ta emas, 6 ta emas, 6 ta emas, kerak emas, 15. 6 ta. Erta chiqadi video. Erta video chiqaramiz. Bo'lmasam hammaga xayr do'stlar, sizlar bilan Ayzod kanali bo'ldi. Hammaga xayr do'stlar, sizlarga omad tilaymiz.